Assalomu alaykum qimmatli qarindoshlar, yaxshimisizlar? Bugun 2024-yil 6-oyning 8-kuni. Bugun men leksiyani mundaq bir rast bo'lgan, ammo tepishmoq shaklda yuz bergan hikoya bilan boshlay. Bir gaz ama kishi 5 xil metallar do'koniga kirib, mix setmoqchi bo'ldi. Kiribdi-da, prikazchiga qarab, o'zininki orzusini mundaq ifodalabdi. Shuning bilan prikazchi kelib, uningga bo'lqini tanglabdi. Tanlagandan keyin bu kishi qo'pab beshini silkibdi. Anandan keyin mixni kelibdi. Shuning bilan mixni tanlab chiqibdi. Xo'sh. Uning keynidilla bu do'konga bir ama kishi kiribdi. U qaychi setmoqchi ekan. Undaq bo'lsa, bu kishi o'zining orzusini prikazchiga qandaq yetkazdi? 30 sekund vaqt, qana siz qandaq shaklda javob berasiz buningga? Bu tepishmoq, ya'ni tepishmoq shaklda yuz bergan hikoya rast yuz bergan. Ya'ni buni Rossiyada tug'ilib, keyin Amerikaga ko'chib kelgan Amerikalik donliq ilmiy fantaziyalik yozuvchi Isaac Asimov What is Intelligence on Earth degan yozmasida bayon qilgan. Ya'ni aql degan zot nima deb. Chunki bu kishilarning aqlini sinaydigan, IQ'sini sinaydigan, intelligence quotient deydigan aqliy koeffitsiyentini sinaydigan imtihonda to'liq nomurag'an, o'zini nihoyat aqlli ham doktor kishi aqlli deb gidib kirilib yuradigan bir kishi ekan. Lekin u mashinasini bir mexanikdan yana doim o'ngishdi deganda PhD'si bor, ammo mashinasini o'ngshotgan mexanikning yana vaqtida mexanik gap tutdi ekan bu odam. U mashinalarni qanday o'ngshaydi, shuni qarab, gapini anglab turdi ekan. Har bag'inida bu mexanik aptor debdiki, bu mexanik balkim aql koeffitsiyentini sinash imtihonida jiq bo'lsa 80 oldi. Ammo buningki qo'ygan savollari ajoyib deb. Musha tepishmoqni Isaac Asimovga qo'ydi ekan. Isaac Asimov qo'pib, uning javobini "Osongi bu" deb mandaq shaklda ifodaladi ekan. Qaychanmoqchi bo'lgandan mandaq qildi-ku deb. Shuning bilan mexanik kulib ketdi ekan. Deydi ekanki, "Nihoyat kulib ketdi ekan. Nihoyat cho'ng beliqdan bilgan birini tutdim" deb. Nima deganing bu desa, "Mush savolni nurg'un odamlarga so'rgandim. Nurg'unlari sana o'xshash topolmadi. Lekin men sening topolmaydiganingni bilatdim" deb. Nemishqa? Nemishqa deganda, chunki sen nihoyat jiq o'qib ketgan odam. Shuning uchun bunday savollarga javob berolmaysan deb. Shu bu odam shu yozmani yozgan, ya'ni What is Intelligence on Earth? Aql degan zot nima deb shu yozmani yozgan. Men buni oliy maktabning 3-yilida İngilizce 4-darajalik imtihoniga tayyorlik qilayotgan vaqtda CET4, ya'ni Chinese English test deb qo'ydi. Xitoy o'quvchilar, Xitoyning oliy maktab o'quvchilari bakalavriat unvonini olish uchun cho'qim shu inglizchaning CET 4-darajani o'tish kerakdi. Men 3-yillikda o'qiyotgan chaqda shu imtihonni berman deb tayyorlik qilgan vaqtda shu chaqda College English degan bir kitob bor edi. Ya'ni oliy maktab o'quvchilarining ingliz darsi kitobi deb shu dars kirgizilib ekan. Shu chaqda kulib ketgan, uning ta'siri menga nihoyat cho'nqur bo'lganlikdan bugun sizlarga deb beribdim. Nimishqa bu gapni deyman degan vaqtda vaqa Isaac Asimovga munosabatli. Isaac Asimov dunyoga donliq ilmiy allaqachon tugab ketdi. Buning ba'zi yozmalarni, ilmiy fantaziyalik hikoyalarini biz burun Uyg'ur tilidagi gazet jurnallarda o'qiydigan. Bu ilmiy fantaziyalik yozuvchi nurg'un narsalarni tasavvur qilgan, buning ba'zi qilgan tasavvurlari hozir reallikka aylandi. Ayni vaqtda Uyg'urlarning ichidan Abdurahmon deydigan bir aylan bor deymi, ilmiy fantaziyalik hikoyalarni yozgan. Shu birlam kishi vaqtda esimni qilishcha bilim kuchi o'rniga beramdi asarlarni yaxshilab ilmiy fantaziyalik hikoyalarni yozadigan. Xo'sh. Nimishqa men bu yerda Isaac Asimov ilmiy fantaziyalik hikoya degan gaplarni deymanda, deganda insonlarningki bugungi kunga kelishida necha 10 ming yillik tarixiy taraqqiyot jarayonida texnikadagi bo'sish ilgirlashning yuz berganiga texi 200 yildan ortiq vaqt bo'ldi. Uningdan burun masalan to'liqsiz o'rta maktabningki matematikasini o'qigan
kishilar koordinat sistemi tushunchasini yaxshi o'qidi. Ya'ni tuz siziq bilan tik siziqning kesishmasini tarkib topgan x, y dan iborat ikki o'zgaruvchi miqdor orqali ularning o'zaro munosabatini ifodalaydigan. Ya'ni tashlikdagi bir siziq orqali ikki nuqtani tepib chiqadigan x va y dan iborat. Agar tasavvur qilsanglar, ya'ni to'liqsiz o'rta maktab matematika saviyasiga ega qarindoshlar tasavvur qilsanglar, bu yerdagi insonlarningki ta sanoat inqilobi yuz bergicha texnikada bo'lgan ilgirilishi asosan shu x siziq, ya'ni tuz siziq, shu tuz siziqqa chaplashib mangan. Ya'ni texnikadagi taraqqiyot intayin asta bo'lgan. Gerçi insonlar har xil fantaziyalarni qilishgan bo'lsin. Uyg'ur xalq cho'chaklarida g'ayib sanam dastoni bor. G'ayib sanam dastonida sanamdan charbaqqa chiqadi, g'ayribni ko'rish uchun Abdullah Shotir keladi. Shundaqmi? Yana bir vazirning o'g'limi, sarkardisimi? Bularga uchmanlik qilgan. Shundaq chaqda bular bir qiyin ahvolda uchar gilamga o'tirib qochib ketamdi, u qandaq. Yoki men boshqa Uyg'ur xalq cho'chaklaridagi boshqa bir xil hikoya bilan aralashtirib etdim. Biz bu cho'chaklarning qachon yuz berganligini, bu dastonlarning qachon yozilganligini o'qimaymiz, ammo shu xil do'ston va cho'chaklarimizda uchar gilam, andan echil dastonxonim echil, o'rtoqim o'rtoqmoq deydigan daston cho'chaklarimizda, rivoyatlarimizda mana bu shunday ilmiy fantaziyalik narsalar singib ketgan. Bu shu vaqtda yashagan ajdodlarimizningki qolay mushkulotlarni yengish uchun muayyan qulayliklarning bo'lishini orzu qilgan orzulardan iborat. Hamda shu xil orzularni, ya'ni insonlarningki egizga havoda uchish deganga o'xshash shunday orzularni aeroplan yasalgandan keyin ananikin shunday bir-birini ko'rish, bir-biri bilan so'zlashish degandek narsalar telegram, telefon ijod bo'lgandan keyin mumkinchilikka aylandi. Hozir internet davrida jiroqda turib ko'rishalaydigan ishlar mavjud, reallikka aylandi. Shu nimada? Xo'sh, endi deb kelsam, insoniyat o'zining tarixiy taraqqiyotida texnikadagi taraqqiyot nayt asta bo'lgan necha ming yilning ichida. Ammo sanoat inqilobi yuz bergandan keyin tiz bo'ldi degan gap. Undan burun tashqi qurollar davridan keyin mis qurollar davriga o'tishga nurg'un jarayon ketgan, o'tning paydo bo'lishi, elektrning paydo bo'lishi degan narsalar, internetning paydo bo'lishi insonlarning hayotini naytijiq o'zgartirdi. Albatta, texnika, har bir texnika maydonga kelgan vaqtda uning ta'sirining yuz berishiga, ya'ni jamiyatga umumiylik taqsimlanishiga, tarilishiga muayyan vaqt ketadigan gap. Hozirgi kunlarda u nayt tiz bo'lgan bilan ayni vaqtda uchur tarqalish nayti nurg'un to'sqinliklarga uchraydigan bekik holatda u xil tarqalish nayti ast bo'lgan. Ya'ni avval u eksternality deb qo'yamiz, yo'qishchanlik. Qo'shningizning ishlari yaxshi bo'lsa, qo'shningiz boy bo'lsa, u yo'llarni yasab qo'ysa, sizga foydasi tekkandek, sanoat inqilobi Angliyada yuz bergandan keyin uning atrofdagi davlatlarning ko'tarilishi, fan texnikada ko'tarilishiga, iqtisodiyat ko'tarilishiga nurg'un foydali omillarni olib kelgan. Xo'sh, endi buni ikki MIT'ninki, ya Massachusetts Texnik institutining ikki business economics professors, savdo iqtisod professorlaridan Eric bilan McAfee, Andrew McAfee degan bu ikki professor o'zining 2014-yili e'lon qilgan Second Machine Age, ikkinchi mashina inqilobi davri degan kitobida nurg'un narsalarni o'ttirib qo'ygan. Ya'ni deydi-ki, birinchi mashina davri sanoat inqilobi yuz bergan, ya'ni par mashinaning maydonga kelishi deydi. Par mashinaning maydonga kelishi bilan nim bo'lgan? Nurg'unlagan jismoniy emgak, jismoniy kuch bilan qilgan ish mashina ustiga olgan deydi. Yoki boshqa kuch ustiga olgan deydi. Endi cho'disa ikkinchi mashina inqilobida tor texnikasining, kompyuter texnikasining uchqandagi taraqqiy qilishi bilan mana hozir sun'iy aql va bu odamlarning aqlining mengisininki ish o'rnini elayotdi deydi. Ya'ni birinchi qilib sanoat inqilobida bu jismoniy kuchni mashina orqali tamomlash, jismoniy kuchni o'rnini mashina kuchi olgan bo'lsa, mana endi ikkinchi qitimliq mashina inqilobi yuz beryapti. Bu chaqda odamning aqliy kuchini, aqliy ishini
mashina oladigan sho'layotidi. Undaq bo'lsa, bundan keyingi 20 yil ichida bu texnikalar dunyoga g'oyat zo'r boylikni paydo qildi, ammo uningki yaratudi, ammo uning taqsimlanishi taksiz bo'ldi. Boylik taksiz bo'lmoqda. Ya'ni bir odam ma'lum bir texnika, ma'lum bir kashfiyat, ijodiyatni barliq keltirgan vaqtda u haddi hisobsiz berib ketadi hozirgi sharoitda deydi. Ya'ni 1930-yildagi Joseph Schumpeter, men shu kanalimda o'qib qo'ydim, iqtisodshunos Joseph Schumpeter shunday bir gapni qilgan ekan. Ya'ni kapitalistik tuzumning iqtisodiy taraqqiyot tarixida ijod qilish nihoyat muhim deb. Ma ikki kishi Erk bilan Andrew McAfee nima deydi desa, bu kashfiyot deganlik qandaqdir yo'q narsani barpo qilish emas, balki har bir odam paydo qilgan kichik texnikalarni qo'shib, yug'urib, qaytadan yangi narsani hosil qilish deb bir necha xil misollarni ko'rsatibdi. Ya'ni 1980-yil uchur va aloqa texnikasi Amerikada 1980-yillarda Amerikaning iqtisodida kichikgina GDP'ning kichik %ni egallagan bo'lsa, 2000-yilga kelgan vaqtda zo'r qismini egallashga boshladi. Hatto ayni vaqtda elektrni zavodlarga to'nishtirish, Amerikaning zavodlariga to'nishtirish 1890-yillarda barliq kelgan bilan, ammo uning haqiqatan kuchini ko'rishga, ya'ni ishlab chiqarish unumdorligini oshirishga ko'rsatishga 20 yil vaqt ketgan. Lekin hozir yangi bir texnika barliq kelgan vaqtda, masalan, kompyuter texnikasiga yaqinqi taraqqiyot deydi. Burun kishilar information protocol, uchur yetkazadigan muayyan qoidalar bilan to'g'ri chiqiblar, to'g'rida uchurlarni ko'ralgan bilan, oddiy xat aloqa qilgan bilan keyin HTML, ya'ni bir xil programma yo tillari maydonga kelib, u ikkisini birlashtirib, ovoz, uchur, rasm, video qatorliqlarni bir taraf qila oladigan shunday qobiliyatlarni, shunday imkoniyatlarni shakllantirdi. Texnika to'xtamay taraqqiy qildi bundan keyin. Sun'iy aqlni ta'sir ko'rsatdi. Ammo ba'zilar degandek bu sun'iy aql texnikasi avtomatlashish butun xizmatlarni olib ketmaydi. Ba'zida 20 yildan ichida Amerikada xizmatning 47%ni avtomatlashib ketdi, odamning kerakini chiqardi deydi. Unda bo'lmaydi. Bizning mo'lcharimizcha aran 10% atrofida bo'ladi. Ya'ni bundaq tövandagi kasblar jamiyat qandaq bo'lishdan, texnika qandaq taraqqiyot ketishdan qat'iy nazar, tövandagi narsalar, kasblar muqim bo'ladi deydi. Ya'ni sotrashlik, par ishini qildigan, tok ishini qildigan, tamoq etadigan, anandan keyin uy tozalaydigan ishlar muqim bo'ladi degan shunday gapni debdi. Ya'ni bu mashina odamlarda har qancha nim bo'lsin, ularda kichik bolachilik his tuyg'u yo'q deydi. Umuman aytgan vaqtda u yanlar odamlarningki kontrolga ostida bo'ladi. Shunga bundan keyin ya'ni ikkinchi qitimliq mashina aniqlavida nurg'un narsalar o'zgaradi. Ayni vaqtda sanoat inqilobi yuz bergandan keyin mashinalashishning natijasida yeziglik mashinalashib, nurg'un dehqonlar ishni qilib, sanoat ishga, ya'ni zavodlarda ishlaydigan bo'lgan o'xshash uchur texnikasi barliq kelgandan keyin nurg'un mulozimat kasblari ichilib, nurg'un odamlar bu soat xizmat topgan o'xshash. Pan texnik to'xtamay taraqqiy qildi. Pan texnik to'xtamay taraqqiy qildi, to'xtamay yangi boylik yaratildi. Ammo boylikning qanday taqsimlanishi buni aytimi yo'q. Bu asonliq odamlarning markazlashib bo'lsa boylik. O chaqda Darin Hashimoğlu bilan James Robinson Davlatlar Why Nations Fail, davlatlar nimishqa vayron bo'ldi degan kitobda deganga o'xshash shu iqtisod, ya'ni boylik jiq, ammo osonlik odamga markazlashib qolsa, ular hokimiyatni kontrol qilib oladi. O'zining manfaati uchun mang'izli siyosatni nurg'un odam, iqtisod chekinni nurg'un odam siqib chiqarilib ketadi. Ya'ni bu yerda kompyuter texnikasi, uchur aloqa odatda biz demokratik bir xil o'zgarishlarni ilib keladi, odamlarga kuch berdi deydik. Biroq boylikning osonlik odamlarga markazlashib qilishi oxil pozitiv kuchni yemirib tashlaydi. Buning o'zi xatarli. Shunga taraqqiy qilsin, iqtisod taraqqiy qilsin, fan texnik taraqqiy qilsin, ammo fan texnikning taraqqiyotidan, bu yaratgan boyligidan kishilar muayyan shaklda buni naf olsin degan ko'z qarashni o'tirib qo'ygan bu kitobda. Ya'ni bu kitob 10 yil burun nashr qilingan. 1930-yilda dunyodan chiqqan Keynes deydigan, ya'ni makrolik iqtisodning asosini, iqtisodning asosini solgan Keynes degan angliyalik iqtisodchilar bo'lgan. Bu kishi shunday bir g'oyibiy dunyoni tasavvur qilgan. Xuddi ayni vaqtda marksizmchilar, sotsializmchilar bir utopiya, g'oyibiy jamiyatni tasavvur qilgan o'xshash.
degan gap. Ya'ni bu odam nima degan desa, 30-yillarda Keynes. Bundan keyin odamlarning fan texnika taraqqiy qilib, odamlar bir haftada 15 soat ishlaydi. Ularning uyi bo'ladi, qatnash ravon bo'ladi, davolash haqsiz bo'ladi va hokazo. Yani ularning mushu xil ehtiyojini qanday saqlab, jamiyat farovonlik tinchlik o'tadi degan gap. Lekin chu desa, amaliyotda masalan odamlardagi bu odamlardagi haddidan ziyoda arzu, havas, g'oya, istakning naiti cheksiz bo'ladiganligini sal qaragan demakchi. Masalan, Ford mashina avtomobil deymiz. Kishilar uni bilan to'xtab qolmadi. Mashinaning har xil nusxasi bor, telefonning har xil nusxasi bor. Masalan, hozir xuddi ashilik uchargilam ayni vaqt kishilar tasavvur qilganga o'xshash aeroplanlar barliq keldi. Aningkin hozir har xil narsalar barliq kelyapti-ku. Mashinalarni odamsiz mashina deydigan ishlar bo'lyapti deganga o'xshash. Tok masalan burun ilgari kishilar neft, gaz zapisi cheklik dunyoda neft tükkendikin kishilar qanday qildi deb qo'rqaydi. Yangi texnikalar barliq keldi. Masalan toshning tegidan yiqilg'i paydo qilgan, hatto ko'mi qo'noqdan yiqilg'i paydo qiladigan, shamoldan paydo qiladigan, quyosh nuridan energiya oladigan deganga o'xshash. Demak, ma ikki avtorning degani odamlardagi aqliy qobiliyat intayin kuchini aytib cho'ng. Ya'ni odamlar o'zining aqliga tayinib turib, o'ziningki yashash muhitlarini tushunadi, o'zgartira oladi. Bundan keyin kishilar ko'proq kompyuterga va sifirliq vositalarga ko'p tayinli deydi. Bu gaplarni men nima qilib berdim degan vaqtda, har bir qatim shunday texnikaviy o'zgarish bo'lgan vaqtda nurg'un fursatlar bo'ladi, nurg'un xirislar bo'ladi. Xirislar bo'ldi deganda bir qism odamlar ma'lum mazgil o'qib mahorat egallagan vaqtda yangi texnikaning barliq kelishi bilan ularning o'qigan o'rganganlari yoki mahoratlari unga moslasholmaydigan bo'lib qoladi. Shunga bu shunday bo'lgan vaqtda o odamlarni shalib etadigan gap. Shalib etgan vaqtda ishsizlikni paydo qilgan gap. Bu xil texnik taraqqiyot keltirib chiqargan ishsizlik masalasini qanday hal qilish kerak deganda, ba'zilarning qo'ygan taklifi nima desa, biz hukumat shularga muqim maosh berib, qo'sqin to'yg'usi bo'ldi, davolsaq bo'ldi. Hukumat bekorlik pul vasili bo'ldi, ishlamasin bo'ldi degan qarashni o'tirib qo'ygan gap. Ammo bu ishga avtor buni xato degan gap. Odamlarningki sen pulni bersan, ularni tilamchi qalandagi tamaxurga aylantirib qo'ysa, ular ishlasin. Chunki ishlash orqali ular o'zidagi bir xil g'ururni yo'qotmagan bo'ladi. Ananiki ma'lum bir tavallik tushunchasi, tuyg'usi bo'ladi. Ishlab oldim, topdim degan bir xil ro'y ko'tarangilikni paydo qiladi. Nurg'un aktiv yalari bor. Shunga odamlar ishsiz qolmasligi kerak. Nomratlikqa qaragan vaqtda ishsiz qilish intayin bu bir xil ijtimoiy kasallik. Shunga buning oldini olish kerak. Texnik davomli taraqqiy qilsin, ammo texnik paydo qilgan bu boylikning taqsimlanishi kishilarga nisbatan adil taqsimlanish kerak degan shu ko'z qarashni o'tirib qo'ygan. To'g'ri, men abaylik texnikning taraqqiyotidagi gaplarni dedim-ku, ta necha ming yil texnikning taraqqiyoti sanoat inqilobi yuz bergicha intayin asti bo'lgan shu eksizlikqa, tuzsizlikqa yaqin turiblar biraqlam sanoat inqilobi ko'tarilgan dedim-ku. Bu Ian Morrison'ninki Why West Rules for Now? G'arb nimishqa dunyoni kontrol qildi hozircha degan kitobni yozgan. Bu gapni shunday deb qo'ydim. Buni deb qo'yishdan maqsad real dunyoda o'zimning ahvolini yaxshilayman, qavmimning ahvolini yaxshilayman deydigan irodali, g'oyali kishilarimiz bo'lsa, o'zimizmi, bolarimizmi, yoshlarimizmi fan texnikani tushunishimiz kerak, o'zimiz yashayotgan muhitni tushunishimiz kerak. Bu dunyoda bizning haqqimiz bor. U tirish orqali, fan texnika bilim egallash orqali boshqalarga o'xshash bu dunyodagi rizqimizni talishib berish, kurashib elish orqali bo'ladi. Shunga g'oyalik yoshlarimizga bir nima shaklida, bir xil rag'bat shaklida bu gapni deb qo'ydim. Ya'ni kishilar ajdodlarimiz nurg'un fantaziyalarni qilishgan, Isaac Asimovga o'xshash kishilar ilmiy fantaziyalik hikoyalarni yozishgan, ularning ba'zilari keldi. Star Wars degan planetlar urushiga ba'zi ishlarni bo'layotdi. Şu an bu texnikaning kuchi, bu oldimizdagi dunyoni qanday o'zgarishini tasavvur qilib bo'lmaydi. Dunyo o'zgarib ketdi. Texnikadagi o'zgarish
lekin ba'zilar internet paydo bo'lgan vaqtda bu huquqni taqsimlaydi fuqarolarga, dunyo demokratiyani akildi deganda afsus hokimiyatlar kuchlar bundan foydalanib kishilarning erkinligini bo'g'ib jinoyatga yo'lga menib ketdi. Buni o'zinglar bilasizlar. Xo'sh. Endi Amerikaning iqtisodiga kelsak, Amerikaning iqtisodi tunugin payshanba kuni Amerikaning emgak ministrligi emgak statistika idorasidan chiqargan xulosasi 5-oyda 272 ming odam xizmat topgan gap. Bu hisoblaslarning mo'ljarini ishib ketgan gap. Yana bu yerda tadqiqotchilar yoki mo'ljarchilar, iqtisodiy analistlar bir 5-oyda manchilik xizmat topgan odamlarda faraz qiladi. Amaliyotda shu 5-oy bo'lib bo'lgandan keyin uni sanaydigan gap. Ya'ni Mekiyenin 5 tuxum tug'ib 5 cho'y chiqirdi degan bo'lsa, 7ni chiqirib qolsa, u chaqda o'ylagandan yaxshi bo'ldi. 3ni chiqirib qolsa, u chaqda o'ylamagandek bo'ldi. Bayada bular 5 cho'y chiqirdi desa, 7ni chiqirib qolgandek shu anki, ya'ni nurg'un odam xizmat topgan gap. Bu nimaga ta'sir ko'rsatdi desa, Amerikaning Markaziy bankininki o'simni kesmasligiga ta'sir ko'rsatdi. Bu nimadan derak berdi desa, emgak bozorida ishsizlik nisbati qiziq yeri sal oshgan gap. 4% oshgan gap. Nimishqa deganda bir tushuntirishda 2023-yilda Amerikaga 3 million qonunsiz ko'chman yig'ib kirgan gap. Davlatda 2023-yilda 3 million. Bu ishsizlikning ishida bu bir, ikkinchisi Covid mezgilida ishdan chiqib turganlar emgak bozoriga qaytib kelib ish izlaydi. Shunday bo'lsa-mu, 272 ming odam xizmat topgan bo'lsa-mu, ammo yana ba'zi odamlar o'zini men xizmat topamadim, ishsiz deb ma'lum qilgan gap. Bu ishsizlik nisbatining ishi Markaziy bank nisbatan aytgan vaqtda o'simni kesishga biroz dalolat qilsa, u xizmat topib 272 odamning xizmat tepishi ham maoshdagi, ya'ni kishilarning maosh ish haqqi 0.4% ishish, pul paxalligining tushmasligi Markaziy bankining o'simni kesmasligiga bir sabab bo'ldi. Biroq hozirgi mo'ljardan qaragan vaqtda 11-oyda saylam tugamaguncha, ya'ni 5 oy vaqt qoldi. Amerikaning Markaziy bankisining o'sim kesishidan umid yo'q deydi. Shunga pay cheki bozoridagi bir necha kunning ichidagi to'vallash mush sabablar tufaylidan. Ammo pul muomala bozorida, jumladan bu shifrli pul bozoriga qaraydigan bo'lsaqmi, shifrli pul bozorida hozir 2.15 trillion umumiy silingan mablag' 2020-yillardagi 4 trillionga yetgan yo'q. Hozir 2.15 trillion. Qo'rqish va ochko'zlik ko'rsatkichi 61ni ko'rsatadi. Ya'ni 0 ga yaqin bo'lsa, kishilar haddidan ziyod qo'rqib ketib, qo'ltigini chiqarib deymiz. 100 ga yaqin bo'lsa, bu kishilar bak ochko'zlab, haddidan ziyod ochko'zlab ketdi deymiz. Hozir 61. Ya'ni nimaga sarsak, buni mundaq girgizsak, biroz kishilar qo'rqishdan o'laroq, ya'ni biroz ochko'z bo'layotdi. Ya'ni shifrliq pullar beyman deb mablag' silayotgan, fursat so'z qilayotgan odamlar chiq degan gap. Xo'sh, unda bo'lsa, sizlarga rahmat, tanishganinglarga. Men ba'zi narsalarni o'qib qo'ydim. Oliy maktab hayotinglarni, o'rta maktab hayotinglarni, to'liq maktab hayotinglarni 90-yillardagi vaziyat Uyg'ur jamiyati qanday deb o'ylasanglar, bilmoqchi bo'lsanglar, men o'qib qo'ygan adabiy yozmalarimni o'qib qo'ysanglar, balkim ba'zi narsalarni, ba'zi go'zal kunlarni eslab qolasizlar. Hammanglarga yana bir qatim xayrli kunlar.